Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kommentariyada yozishdi, natijasini ko'rsating mana deb. Mana natijalari, mana ulanganlari, mana skaner payvand qilib ulaganlarim, mana natijalari. Xudo xohlasa, inshaalloh, yaxshi olib ketdi. Bu yerga man olti xil daraxt uladim, olti xil olma, ya'ni olti xil olma uladim. И mana anavini video qilib jo'natgandim. Mana bular ham, mana natijasi, ko'rib turganingizdek. Mana bular ham ko'payurdi. Mana video yoqqan bo'lsa, bitta layk, savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozasizlar. E'tiboringlar uchun rahmat.